Mashalloh, akalar, bitta layk bosib qo'ying. Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Assalomu alaykum, hurmatli qo'y biznes YouTube kanali obunachilari, xudo xohlasa ikki dona qo'chqorimiz bor bugunga. Xo'p, tez-tez обзор qilamiz. Xudo xohlasa ko'p vaqtlaringni olmayman. Ekrandagi nomerlarga telefon qilishga shaylanib turavering. Qo'yni ko'rib turibsiz, aka. Xudo xohlasa layk bosishga arziydimi? Ikkalasi ham qo'chqor. Yeb ichish, sog'lik salomatligi a'lo darajada. Ya, aytmoqchi, manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani. Har doimgidek оптом chilar, arzonchilar qishlog'i Saroy qishlog'ida turibdi. Ya'ni bu o'zimni qo'ylarim. Xudo xohlasa layk bosib qo'ying, qo'llab-quvvatlab turing. Faqat o'zimni obunachilarimga chiroyli narxlarda qilib beraman. Xo'p, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing. Bularni bo'y-bastlari 75 plyusda. Xudo xohlasa ko'rib turibsiz, yeb ichishida muammo yo'q. Oyoqlarini qarang. Xudo xohlasa qalin qalin oyoqlari, карбонослari, kengliklari, hamma yoqlari yaxshi. Akalar, layk bosishga arzisa layk bosib, obuna bo'lib kuzatib turing. Xudo xohlasa shu ikkalasini arzon qilib beraman. Faqat qo'y biznesdan telefon qildim desalaring bo'ldi. Akalar, ko'rib turibsizlar, sog'lom narsalar. Qarang. Xudo xohlasa hammamizga mana shunaqa qo'ylardan 20 ta, 30 ta, 100 ta, 200 talab boqishlik nasib qilaversin. Qo'yda baraka bor, akalar, xudo xohlasa qo'y boqing. Ziyon qilmaysiz. Bularning yosh oyliklari 8-9 oylik atrofidagi qo'chqor. Ko'rib turibsiz. O'ta zo'r qo'ylar. Sog'lom narsalar, sog'lomligidan o'ynab turadi. Xo'p, bitta narsa, bularda yosh oyligi deb bilmaymiz, lekin taxmin qila olamiz. Chunki sizni aldab 10 oylik demaylik. 8-9 oylik atrofidagi, biz tug'ilganda bo'lmaganmiz. Xudo xohlasa sog'lom narsa. Telefon qiling, go'shtga boqsangiz ham, zotga boqsangiz ham bo'laver degan variantlari. E'tiboshlari yaxshi. Hozir ham kichikroq ehsonni o'tkazaveradi. Xudo xohlasa ehsonga ham so'rasa bo'laveradigan variantlaridan. Vaqtlaringni ko'p olmaylik bo'lmasa, tezroq narxini aytay buni. Narxi o'ta qulay. Faqat qo'y biznesdan telefon qildim deb telefon qilasizlar. 8 million so'mga 4 milliondan vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul yetkazib beraman. Akalar, xudo xohlasa обзор imiz yoqqan bo'lsa yoki kamchiliklar bo'lsa uzr. Xudo xohlasa layk bosib qo'llab-quvvatlab turing.